Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Kvartira sotilyapti. Adres Samarqand shahar parkezda, 1-etaj, 3 xonali. Narxi 35 ming dollar aziz do'stlar. Agar kimga yoqsa biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentariy opsiyali nomerimiz bor va qaysi davlatdan kuzatyapsiz, albatta yozib qoldiring. Biz uchun juda ham muhim aziz do'stlar va kamchiliklarimizni kommentariyga yozib qoldirishingizni iltimos deb qolamiz. Marhamat videoni ko'ring va baho bering.